Bahor kelayotir toza musaffo. Moviy kengliklarda o'ynaydi shamol, daralar qo'ynida zangor bir havo. Tumanli shaharda yotmoqlik malol. Qoyalar ko'ksida shodmon beqayg'u. Oniy umri bilan sollanar chichak. Bahor bu eng toza shabbodadir bu. Bahor bu eng toza shamoldir demak. Kengliklar bag'riga uraman o'zni. Ko'zimga ko'ringay dilbar diyorim. Go'dak nafasidek yupatar yuzni. Qish bo'yi intizor. Yan bahorim, bahor ku o'tadi shamoldek shitob. Mayli o'tajak u va o'tar bo'lsin. Azizim umringda havo bo'lsin sof. Umring shamollari muattar bo'lsin.